Haftani chorshanba kuni 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozorning manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Chorshanba, yakshanba kunlari ertalab 6 da boshlanadi bu bozor, kunduzi 11 gacha bo'ladi bu bozor. Xo'p, nech pul deyapsiz aka? Bular funt ekan, mana полоса si bor. Funta 54, 56, 58 размер. 54, 56, 58 размер deyishyapti. 17 ming so'm. 17 ming so'mdan пачка narxi. Пачка narxi. Пачка da nechta bo'ladi? Пачка da 3 ta bo'ladi. Пачка da 3 ta bo'ladi. Donaga nech puldan endi bu? Donaga shu 20 ming, 25 ming. Donaga 20 ming, 25 ming sotishyapti ekan, размер ga qarab ketaverar ekan. Xo'p, bularchi? Bular ham shu chetdan shagacha Ha, yupqa emas. Bular ham mana qoragacha shetga shu ekan narxi. Bu velvetchi? Yupqa velvet 25 ming. Yupqa velvet 25 ming so'm пачка ga, Пачка ga. Donagachi? Donaga 30 ming. Donaga 30 ming so'm. Bularchi? Bular qalin mollar. Bular qalin ekan, funtani. 25 ming. 25 ming so'mdan ekan пачка ga, donagachi? 30 ming so'm ekan donaga. Размер i nechtalik buni? 60, 62, 64 gacha. 60, 62, 64, a? Buningizchi velvet? Velvetlar 38 ming пачка ga, donaga 45 ming. Donaga 45 ming so'm, пачка ga 38 ming so'm ekan velvetlar. Mana пачка da ko'p hali bunaqa tovarlar. Shu kelasizlar, ma'qul kelsa olasizlar. Telefon nomeringiz nechi? 91 91lik 741 741 79 60, a? Shu aytgan telefon nomeriga telefon qilaverasizlarda.